Salam sizlerge, Brettik, live'larda basıylar. Dostlar, sarı Spark minib, oyla bakaman, tricili kılaman digen, abunasilerimiz buluydu. Spark yursa da oldu, sarıgını, elbettegisi, bana Matiz buluydu. Sarıq rengde, kora buferi, koralar 2017 yılı işlep çıkarılıyor. Dostlar, taşı görünüşü, acayip çıralı kılın, avarot kılın, Spark buluydu. Var abi. Geliş oran. Uzak kamas. Uzak kamas, 2-3 ay ge. 2-3 ay. 3-4 ayam değil. Bir de kredide bu arada, 3 rap oldu. Şöyle variant ki sorayım obunatçılarımız. Bu 7.5 milyon avut veremiz. 7.5 milyon dolardan kemi bu. O yani variant haberi uğrağımız. Gelişim uğrağımız. 5 milyon pulu var ya. Assalomu alaykum barchaga. Barakot us kanaliga xush kelibsizlar do'stlar. Sizlar bilan Andijon avtomashina bozorida davom etamiz. Ikkinchi qismda ko'rishishingiz mumkin bo'ladi. Sparklar, xohlasa Matiz hamda Kikolar Andijonga ancha-muncha yaxshilari, chiroylilari chiqadi. Ko'rsatishga harakat qilaman. Videoyimiz yoqsa like bilan qo'llab-quvvatlab, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ysanglar, keyingi qismlarimizni o'tkazib yubormaysizlar. Andijon avtomashina bozorida hamma avtomashinani qo'ldan kelgancha ko'rsatishga harakat qilaman. Yaxshi kayfiyat, tinchlik, sog'lik, xotirjamlik tilagan holda videoyimizni boshlaymiz azizlar. Bizda Sparklardan ilk ko'rsatib o'tadiganimiz hamyonbobroq 2011-yildan boshladi aziz do'stlar, mana ko'rib o'tamiz. Yurgan qancha yurdi aka 11da? Mana ular yaxshi, 120 000 km masofa bosib o'tibdi. Buni holatlarini yaxshi ko'rsatib o'tdim. Ikkinchi pozitsiya avtomashinamiz. Tixol bo'lib to'shachalari bor, bo'lib ko'riga bor ekan. Hadis sistema o'ziniki. Konditsioneri ham boridan avtomashina. Orqasini ham ochib beramiz 11-yillarga shuna narsa qo'yilgan edi mana 2011-yil. Berkasi. Motor hadovoylari benuqsonmi aka, yaxshimi? Sizlarga tirichilikmi, dehqonchilikmi? Tirichilik? Tirichilikda turibdilar ekan. Kilometr holati yaxshi ekan, koreyski motorda. Hech shuni tushib qopdi. O'tiveroq deydi. Tushdimi? Bo'ldi, bo'ldi. O'rnashdi. Ab konditsionerlarini aytdim, zapravochniksi oldiga qo'yib, ikkinchi paketini ham reduktor qo'yilgan. Motor hadovida aka, benuqson yaxshi dedilar. Kiraskalari qanday aka? Nech foiz? 30 foiz kiraskasi bor ekan, orqasini ochib ko'rdik. Hop, yotdagini ham metani. 5-5 tali ekan, metani katta ham emas ekan. Zapaskasi yo'q, beramizmi zapaskaga aka, kelish bo'lsa yo borishini sotib beramizmi? Turishini sotib beramiz, 30 foiz kiraskasi oldi orqadan. Kaptuğlar görmeyen mi? Allah arka bütün. Pulu kancı? Pulu bankini duvaladı hangi 3000 diye yapışken mi? Banki ne çıpır? 19 milyon. 19 milyon banki bu. Plus 3000 dolardan kemi bu. Kemi. Haklasa yapıp verirsinler. Ünge karab yapılaşın ne oraya? Yapadığın adam ya satan. Yapadığın uzun zuvar ediyen adam ya. Pulu hazırı adam ya satırlarken dostlar. Görüyorsunuz. Aşı talaş da çıkmadı. 3000'den kemini kıberemiz. Peki. Bank tüzü boyun yeniden ki, oldu sattı, yenilenli böyle uğradı hemen. Burası da Blue Horizon Rock Spark. Telefon. 2015 yılı işlem çıkarılıyor Spark. Demek bu Ravon Klingen de ki, Ravon Klingen iken. Kaçta yürüdün şu oldudan kirp geçti? 48 bin kilometre yürüdü. Kötü motor. İkinci pekeliğine gaz koyuluyor. Akümülatör haletleri yakışı. Motor hada oyları yakışı duruyor. Çıkan tüyürme yaptı ki. Balonları orta halette maşine yani. Yangi emas, eski emas. Salonimiz prostoy. Birinchi pozitsiyadaligidan ekan. Ko'rinishlari chiqilgan, oynalari qo'ygan, deflektorlar qo'yilgan ekan. Mashinaga chexol o'ziniki. Zavod holatda turibdi mashina. 2015-yil. Berkasi, relinglari bor. Orqasiga defizorlar qo'yilgan avtomashinamiz. Parktronik mavjud. Müsbetistan'ı temir metan zapaskamız bor zapaskası. Holati yaxshi. Kiraskaga petni o'rin topganlar? Yo'q, toza mashina aka. Puli qancha? 6300. 63 dan kami bor. Kami bor. Tirichilikmi aka sizlarga? Yo'q, o'zim. O'zingizning mashinangiz. O'zim nomimda. Qancha berdi aka bozor? Endi har xil beryapti. 5.5 atrofida gaplashamizmi? Yo'q, tevarog'ida. Barterga bo'l berishga variant imkoniyati? Bor, kelishaveradi. Uzoqqa emas. Uzoqqa emas, 2-3 oyga. Ha, 3-4 oy ham deylik, 3-4 oy. Muddatga 50% pulini bersa qolganini nasiya qilib beramiz. Sharoiti bor ekan do'stlar, o'sha variantga so'ragan obunachilarimiz uchun. Bog'lanib savdolashib ko'rasizlar. Sparkda 2020-yilda ishlab chiqarilganidan yurgani qancha yurdi buni? 2000 km yurdi, yangi so'raganlarga desak bo'lar ekan. Balon holatlari o'sha zavod qo'ygan balonlari pozitsiya bo'yicha ikkinchi pozitsiya avtomashinada qilingan o'zgarishlar sanaymiz.
Rezinimi ko'rlikdan boshqa o'zgarish qilinmagan ekan mashinaga asosiysi. Bo'lgan esa tablo holatlari tanaqishi kim yurgan. Pul qo'yilgan ekan mashinaga. Xo'p, yaxshi 2020-yil birkasini ko'rsatib o'tamiz doimgidek. Gaspas qo'yilmagan aka. Zapaskalari tushgan, tushmagan. Abeskan disanellari joyida, energiya kimlardir o'zini holatida. Petnorixtovkalari toza, tizilgan, qirilgan. Orqasi chitta bor, orqasi stopini ko'ring. Orqasi stopini ko'rsatib berganmiz, og'zini qirilgan joyi bor dedilar. Ha, mana yer, stop tepasida og'zini qirilib qo'ygan joyi bor ekan. Balani ham shu bahona bir ko'rsatib o'tkazamiz endi. O'sha yerda o'zi degan joy uni strashni bo'lmagan. Zapas balonimiz tushmagan, balon kirishdan ham kirat, o'zini o'rnida. Puli qancha aka? 7500 dan kam bor. Kelishtirib beramiz aka. Barterga bo'lib berishga variant kim ko'nyapti? Barterga bo'laveradi. Xo'p bo'ladi aka. Olib beraymi? Barterga bo'ladi, variant kim ko'nyapti? 7 ni pastga yopasamizmi aka? 7 ni tepasiga. Atrofi deydi aka. Qiziqqani so'dayapsan. 72 ga beramiz. 7200 oxirgi narx. Dokumentga yenilanni bo'ladi? Ha, bo'ladi. Dokumentda muammosi yo'q, yenilanni bo'laveradi do'stlar. Savdolashib ko'rasizlar yangi holatda. Super. Do'stlar, 2017-yilgisini ham ko'rsatamiz mana. Arzonidan, qimmatidan bo'ldi, o'rta narxi mana. 2017, yurgani qancha yurdi aka? 43 000 km masofa bosib o'tdi. 4 avtomat aka bu. 4-chi paysi, avtomat elegant signallari, isida abagrefi bor. Ko'rishimiz mumkin avtomat korobka bar. Audio sistema, karbonli stavkamiz, video registratorimiz, o'sha orqani ko'rish uchun kamera. Multirul qo'yilgan. Qarab turmay yurgan. Maka o'ylik rofkalarimiz polni stik knopka deb. Gazlari bor, mejigar pultlari bormi yo ezigarmi aka? Ezigar pulti bor, akkumulyator holatlari juda ham chiroyli. Elektrik rulimiz, abeskan ditsaner degandek, gazlar ikkinchi pakalini qo'yilgan, relingli sakadiska. 4-chi paysani fulli. Hamma yo'g'i zavodskoyi. Hamma narsasi o'ziniki, zavoddan pul bo'lib chiqqani. Temir metan. Zapas balonlari bor aka. Kameralari. Ko'rsatib o'tamiz. Zapaskalari bormi? Yo'q. Tushgan, tushmagan? Yo'q, tushmagan. Krasiya petnorixtovkasi? Yo'q. Toza mashina. Puli qancha aka? Qasi. Barakot o'z aka. Puli qancha? Puli 7500 o't beramiz. 7500 dollardan kami bor. Qo'yan variant qilib beraveramiz, kelishaveramiz. 5000 puli bor ekan. Ilojisi bor. Naqcha 7 ni pastga gaplashamiz, xudo xolasa. 7 ni tepasi. Atrofi deylik, ha? Barterga? Barter ham bo'ladi. O'shali siz aytayotgan 4000-5000 ga mashina berib turib, qo'yanni uzvorsa ham bo'laveradi aka. Imkoniyatlari bor ekan do'stlar, puli ozroq. Variantga so'ragan obunachilarimiz uchun savdolashib ko'rasizlar. Do'stlar, 2019-yil ishlab chiqarilganidan ko'ramiz. Chiroyli holatda, oldilariga o'sha Malibu dizaynda reshotkalar qo'yilgan nikel. 25 ming yurganmi? 25 ming yurdi. Balon holatlari yaxshi. To'tta yumshoq balon qo'yilgan. Balon kattasidan qo'yilgan ekan. 7 di chixo, nimamiz, poligimiz, bechkasi bonli ishlab turibdi. Sal pasaytirib, yumshoq bo'lganini ko'tarib qo'yamiz. Chixollari chiroylidan taqilgan o'sha. Kitayskidan Pioneer audio sistema qo'yilgan 25 mingdan oshiqroq yurgani. Xo'p, yaxshi, mashina juda ham chiroyli holatda. Qovoqchilikka qilingan ekan, bir kasini o'chib ketibdi, lekin 2020-si ko'rinyapti shunday. Xo'p, motor holatlari ishlab turibdi, energiya akkumulyatorda. Obyektgan dissaner, gravitski rul. Gazi yo'q ekan. Gaziga e'tibor qilmay qo'ygan ekanman, gazi yo'q mashina. Orqasiga chiroyli stofarlar qo'yilgan, 222 dizaynda. Hop, mana. Zapas balonimiz tushmagan, balon 200 ta kiratlari o'rnida, o'zini dinamiklari. Zapaskalari tushmagan, kiratkasi toza, petnorixtovkasi ham yo'q. Puli qancha edi endi aka? 6,5 dan kami bor. Shu beramiz. Aha. 10 oy krediti bor shu oydan dekabr. 10 oy krediti bor. Hammasini hisoblasa necha pul bo'ladi aka? Endi uni bilmayman oldin. Necha puldan to'laydi? Endi 10 oy kreditni sal pulni aytdi. 1,377,000. 1,377,000 dan 10 oy krediti bor. 13 million 700. Ichiga solib qo'yaman. Qanchayamdir?
kredite var ekan 6500 dolar narx aytishyapti. Narxini 6500 dan kaminiga beramiz, kamini kelishimiz mumkin. Barterga milodisi bo'ladi, dokumenti generallik bo'ladi. Ha, generallik bo'ladi. Generallik bo'laveradi. Ko'rasizlar, yana bitta kredite bor, Spark do'stlar. Do'stlar, 2011 yil yana bitta kredite boridan uchrab qoldi. O'sha variantga so'ragan obunachilarimiz uchun qancha yurdi ekan 11? 275 ming yurdi. Energiya kinadi, motorlari ishlab turibdi, gazlari bor, pakaleniya. Gidravlikki rul, konditsionerlari ham boridan. Balon holatlari o'rta holatda yuradi yana. Aka shuni bitta syomka qilib olaman-a, maylimi? Hop, salonga boshlasak, salonimiz chexollari bo'lgan, rezinovi ko'rdik, bar degandek. Audio sistema sensorligidan qo'yilgan ekan, 276 ming bosib o'tgan masofasi avtomashinamizni. Orqasini ochardi xonasi. Defizorlar qo'yilgan ekan, qasiga ko'rishimiz mumkin. Damkirati kushayapti. Temir metan xonasi. Tapas balonimiz. Yo'q ekan, balon kunish damkirati o'zini o'rnida. Aka, kraska petno rixtovkalari qanday? O kiloda kraska bor, orqa kiloda petno bor. Aha. O kiloda petno bor. Qolgan joyi top. Orqada ikkita petno bor, oldi qanatda kraskasi bor. Puli qancha aka? Buni 25 800 ming krediti bor. Tashqari 2700 deyapti, tushib beramiz. 2700 dan kami bor, 25 million krediti bor. Plus. U krediti 60% lidan? 60% yillik 60% fartunaning krediti bor ekan do'stlar. 1 yil 30% 2 yillik 60% bo'ladi. Hisob kitobini qilib akam bilan bog'lanib ko'raverasizlar do'stlar, 2700 dan o'tib ham beramiz deyshyapti. 2017 yilda ishlab chiqarilgan do'stlar, tashqi ko'rinishi ajoyib chiroyli qilib navorot qilingan Spark bo'ladi, Samurai yozuvlari bilan birga. Qancha yurdi aka? 71 ming kilometr yurdi. Motori ishlab turibdi. Gidravlikki rul, ABS, konditsioner. Gaz qo'yilmagan aka bunga. Gazi yo'q, benzinli akkumulyator holatlari yaxshi. Vostendan sakadisga hamda ajoyib chiroyli yakalar bilan birga qo'yilgan. Orqalarda stop faralari, S222ni bilek qo'yilgan ekan hamda defizorlar bilan birga. Zadni kamerasi ham bor mashinaning. Orqasi qulupagan shekilli. Hop, yaxshi, salonlarini bir ko'rsatib o'tsak. Salonimiz chexol poli ko'ringlar bo'lgan, salonda uncha katta navorat qilinmagan, tashqi ko'rinishi lekin chiroyli. Qo'yishdi, barlari bor mashinani. Orqasi ochilmadi, nedir qulab ketib eshikdi. Mana 2017-yil berki. Orqasidan bir ochib ko'rsatib beramiz endi. Mana ko'rishimiz mumkin. Zapas balonimiz tushmagan, balon kunish damkiratlari o'zini o'rnida turibdi do'stlar. Yaxshi. Aka, sizga tirikchilikmi, dehqonchilikmi bu? Dehqonchilik o'zingiz mashinangiz, kraska petno rixtovkalari, orqa eshigida kraskasi bor. Qolgan joyi toza aka. Motorda ishi yo'qdir endi. Qanchada yurib 71 ming? 6.5 kam bor deb, 17 71 ming yurgan. 6500 kami bor. Bozor qancha berdi aka, sir bo'lmasa? Hali nima bo'ladi? Hali yopish to'da qilmadi. Oltini kamiga gaplashamizmi? Oltin teparoq. Atrofi deylik. Barterga bo'l berishga variant imkoniyati faqat naqdga. Dokumentga generalni chiqadimi? Chiqadi aka. Dokumentda muammosi yo'q, generalni chiqaradi do'stlar. Bog'larni ko'rasizlar akam bilan egalaridan bo'ldi. Do'stlar, sariq Spark minib oila boqaman, tirichilik qilaman degan obunachilarimiz bo'ladigan bo'lsa, mana tayyor o'sha Andijon Royal taksisini naklekalari bilan birga 2015-yil Spark. Assalomu alaykum, omonmisizlar? Kimlar holatlar yaxshi? Tinchlik, omonlik. Xalq xizmatida mana hormat olmay ishlab yuribmiz. Tozaga sepilgan. Tozaga sepilgan. Motor xadovlari joyida aka. Joyida. Ikkinchi pakalini gazlari bor ekan, behijolat aka. Oldi yangi qo'yildi. Bu sizlar dehqonchilik o'zlari mingan mashina aka, o'zlarining nomlari degan dash. Izolentani sariqqa sepilgan ekan 2015-yil. Berkasi Bakoy legrovkalarimiz kinopkada karbonli stafyo uchun tushpaysalarga qo'yilgan. Konditsioner hamma yo'q ishlaydi aka. Mezigar putlari bor mashinani, poli chexollari polistik qilingan to'shakchalari bilan birga. Litsenziyalari bor. Litsenziyalari tayyor. 10 ming so'mlik.
Bu şu numara bilen litsenziya var mı? Şu numara bilen litsenziyası var. Defi zorla, orkaları hem nuhayette çıralı. Ne var o için ne taksi olarken değil mi? Ne var o için ne taksi olarken önkeleri var şimdi. 2.65 TL. Gaz, zapas, zapas, balon, balon külüş damkirat. Hem yok uzunu ornada. Udarı absolutno bo'lmagan. Hozirga sepilgan. Fursat olish o'ra. Yo, mayit shilinda xolos mana. Ha, undan keyin. Mana sariq shilinda. Ha, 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 tushunarli, tushunarli. Puli qancha aka buni? 5800 jinday kami. 5800 dan kamini qilib beramiz. Bozor qancha berdi aka? Bir yopish suvda bo'lgan. Endi keldik hozir. Ha, birinchi bozori endi kelib turibmiz. Mahallada narx ko'rmadi, buni qo'shni summa bermadi aka. O to'ydan chiqib kechroq keldim bu o'zim. Beshtikami gaplashamiz aka? Yo, Beshtepasida. Atrofi deyli aka. Beshtepasida. Beshtepasida. Barterga bo'l berishga variantki imkoniyati bormi? Variantga ham bera olamiz. Variantga bera olamiz. 2.5 ming so'm puli bo'lsa, qolganini 4-5 oyga deganda, endi taksilar to'g'risi asosan variantga olib zuvoryapti, mashinalar yo'p bo'lyapti aka. Kelishtirib yo'l bilan qilib berasiz, dokumenti generalni bo'laveradi. Generalni bo'laveradi. Dokumentda muammosi yo'q, generalni bo'laveradi aka, o'zlari nomlarida. Savdolashib olam ko'rasizlar, sarig'ni egasidan olaman degan do'stlarimiz, obunachilarimiz. 2010-yilda ishlab chiqarilgan malochni rangdagi Matiz Best. 200 qancha yurgandi? 225. 225 ming yurdi. Joyrat balonlari qo'yilyapti mashinamizga, chiroyli holatda. Polnisti salonimiz. Luks bo'ladi, chexol poli ko'riklar bor, avto sistema. Zavodski o'ziniki, konditsionerlari ham bor edan ekan. Yaxshi, chiroyli holatda. Aka, tirikchilikmizmi, dehqonchilikmi bu? Dehqonchilik o'zingiz mingan mashinangiz, ha? Pulti ham bormi bilmi buni? Bor. Pulti ham bor. Kraskasini toza dedilar. Motor hadoylar qanday aka? Yaxshimi? 4-tali motorimiz. Gaz ishi bor, rezinkasini almashtirib. Hadoyda rezinkalarni qildirib olishadi. Tushunarli. Gidravlikasi bor, gazlarini aytdik. Ikkinchi paketini zapravochniy oldiga qo'yilgan ekan. Akkumulyatorlari barot qilmayaptimi aka? Yo'q. 1-2 kun qolib ketsa. Yangi akkumulyator holati. Alo. Matiz Best juda ham chiroyli mashina. Yoqqanga albatta 65 tali temir metani bor. Zapas balon, balon kirish damkiratlarimiz bor. Zapaskamiz yetvoyani yetadi endi. 2010-yil. 10 yil yurgan mashina. Bo'ldi, bo'l, salomlashamiz aka hozir 1 daqiqa. Kraskalari tozda aka. Menda ozgina bor. Petnosi bor, boshqa joyi ham yo'q. Eshikni qonnida ozgina petnosi bor. Mancha bir qarab ichamiz. Mancha joyida borda 5 sm. 5 sm bor, qolgan joyi tozda. Puli qancha? Puli 4200 deyapsiz. 4200 deyapsiz, kam bor. Kelishtirib beramiz. Qanchaga bermadingiz aka bozorda? 36 deyapti. 3600 dollar pul berishyapti, bermayapti. To'rda sal kamiga yurar ekan ishimiz aka, bitta yarimta qo'shsak yerga zoramiz. Zohir. Yarimta beradi aka. Barterga variantga dokumentga generalni. Generalni bera olamiz aka. Barterga. Barterga. Sparkka barter qilamiz. Variantgacha o'zaro. 2.5 ming so'm pulini bersa, unaqa iloji yo'q. Sparkka barterga sharoiti bor ekan, egalaridan Matiz bo'ldi do'stlar, 36 ga berishmayapti ekan, qo'shib savdolashib olaman deganlar bog'lanib ko'rasizlar. Aziz do'stlar, akalarimizning salomlari bor ekan, Matiz bozoridan tushiratdi aka, salomlar bo'lsa bemalol minnoy bo'ladi. Sizga ikki xonlarimiz bor, Husanbek, Ilhomjon, Abduvohobjon degan Moskva tomonlardan. Salom sizlarga, birodik live'larni bosinglar. Rahmat. Aka, omadingiz bersin. Joningiz sog' bo'lsin aka, akamizga ham Alloh omad bersin. Musofirda ishlayotgan aka-ukalarimizga Alloh kuch-quvvat, sabr-toqat bersin do'stlar. Videoda ko'rishda davom etasizlar. Like'larni bosinglar, akam iltimos qilyaptilar menga. Davom etamiz do'stlar. Bizda 2011-yilgisi do'stlar ko'rib boraveramiz, mana bir boshdan xudo xolasi har xildan ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Yurgan yer yurgani qanaqa aka? Tilini aytdi. Yurgani 171 ming. 171 ming kilometr yurdi. Tirikchilikmi, dehqonchilikmi aka? Tirikchilik sizlarga. Salonimiz molnisti prostoy aka. Rullarini, qolgan joylarini ko'ramiz. Mana rulni ham prostoydan shekilli. Polnisti prostoy gazlari. Bor ekan, ikkinchi paketini gaz qo'yilgan. Emulyatorini ko'rdik. Hop, akkumulyator holati yaxshi, motori ochilmagan, gazlari zapravochniy oldida. Motor hadovoy qanday? Hadovoy zo'r. Hadovoy zo'r, benuqson. Kraska petno rixtovkalari. Kanizda bor, kanizda. Taylarida bor. Udariya kraska bo'lgan joyi yo'q, xudo xolasa aka. Kraska xolos. Kitob bu yerga kraska bo'lgan xolos. Hop, mana gazlari temir.
Xudo xolasa yaxshi. Texnik holatlarini rosa maqtadi aka. Mana orqasi ham ochiq ekan, bir ko'rsatib beraman, orqalari butmay, butun orqaga pardasi ham bor daji. Zapasga kelish bo'lsak beramizmi yo? Zapasga balon gulish ham beramiz. Beramiz. Bola oladi. Pulini qancha aytamiz endi, aka? 4200 deyapsiz, kami boradi. 4200 dan kami bo'lsa kelishtirib beramiz. Sog'olasan. 3.5 atrofida bitadimi kishimiz? 4 tipasroq edi. 4 ozroq kamiga kelishamiz. Aka qancha berdi aka bozor? Berishyapti. Berishyapti. Dediz yotirmayapti. Ha. Barterga bo'l berishga variantki? Yo'q, variantki ham yo'q. Faqat naqd pulga, lakin deginlarni bergan holatda. Lakin o'zimiz nomimizda shunday muammosi bo'lmaydi. Ha. Oformlanib bo'ladi. Oformlanib o'zimiz nomiga bo'lgan. Ha. 400 beradi. Generalni ham berasizmi? Generalni ham beraveramiz. Bo'laveradi, lakin umuman muammosi bo'lmasa ekan. Savdolashib bog'lanib ko'rasizlar, yaxshi holatda Spark do'stlar. E, Matiz deganim, Spark Matiz adashib ketadigan do'stlar. Shunday deyasiz. Shunday bo'ladi-da, aka. Do'stlar, mana Matizni Spark ko'rsatdingiz, sarig'ini, albattagisi mana Matiz bo'ladi. Sariq rangda, qora bufer, qoralarga sepib ketgan ekan, o'zi qora bo'lgan tay, aka. Ha, o'zi tay qora bo'lgan ekan. Taksi ishlash uchun tayyor xudo xolasi. Gazlari bor, shu alimator, akkumulyator holatlari yangi, gidrolitski. Puli bor mashinani. Balon holatlari yangi. Desak bo'laveradi, ya'ni hech qancha yurmagan. Erkalat, yangi deymiz. Old oyna lampskini o'pkada orqasi mexanika bo'ladi. Poli jihol ko'rilari bor, adi sistema xitoycha. Pultlari bor ekan, pult qo'yilgan orqasini ochdi adashmasam. Orqasini ochdik. Lekin ko'rib, aka tirikchilikmiz yo dehqonchilikmi bu? Dehqonchilik o'zi mingan mashinangiz. Gazlari 65 talik, zapas balonimiz yo'q ekan, beramizmi yo borishini sotamizmi aka? Beraveramiz, kelishib olsak. Uyushmalari ham bor ekan, TTN nomerlari bor ekan. Ijara shartnoma. Taksi ishlashga tayyor xudo xolasa. Puli qancha aka buni? 3500 kami bu. Kelishtirib beramiz aka. Qanchaga bermadingiz aka bozorda? 2700-800 gacha chiqdi bermadi. 3dan ozroq yo'li bormi aka? Ha? Qilamiz. Barterga bo'l berishga variantki imkoniyatlari? Boshqa mashina bor aka. Boshqa mashina bor, barterga hojat yo'q. Variantgacha aka, 1.5 ming, 2 ming puli bo'lsa yetmay qolganini 2 choyda berib yuboraman deydigan taksis bo'lsa kelishamizmi? Ilojini qilamiz. Ko'raverasizlar do'stlar, xudo xolasa akam nomerlarini ekranga qo'yibman, savdolashib bog'lanib degandek. Do'stlar, Matiz 2012-yil ishlab chiqarilgani. MX Spencer ekan. Aka tirikchilikmi, dehqonchilikmi bu? O'zingiz mashinangiz, ha? Balon holatlari ideal, yaxshi holatda. Turganlarini ma'lumotlarini beramiz. Sizga o'tganimizda MX Soldoyna MX knopkada orqasi mexanika, chiroyli to'shakcha, chixol, poli ko'rilari bor, konditsioneri ham bor ekan avtomashinani. Audio sistema 198 000 masofa bosib o'tgan. Oldini orqasini ochib edik. Yaxshi. Akkumulyator holatlari ideal, 3 ta alimator, konditsioner, gidravlika bor endi. ABS bo'lmaydi endi bularda. Gazlari. Ikkinchi pakalini ham qo'yilgan. Orqasini bir ko'rsatsak. Motor hadoylari benuqsonmi, yaxshimi aka? Behijolati. Zapaskasi bor, temir gazlari 65 talik. O bo'ladi aka. Nari motor 978. 978 o'taman aka. Iltimos qilishdi. Kraska petnoriq tovkalari. Toza. Toza mashina, top toza mashina. Motor hada o'yini yaxshi deb o'tdik. Puli qancha aka? 4500 dan kam bor. Kelishtirib beramiz. Qancha qildi aka bozor? Qanchaga bermadi? Aka, keyin men ham olasan. Bo'ldi, bo'ldi aka. Men qilishyapti. 3900 dan qilishyapti, bermayapti. Tur atrofida ekanda mo'jjala aka. Barter varianti? Yo'q. Faqat naqdga. Dokumenti generalni bo'ladimi? Bo'ladi. Dokumentda muammosi yo'q, oldi sotdi, generalni bo'laveradi. Egalaridan navbatdagi Matiz do'stlar. Do'stlar, Matizni 2010-yilda ishlab chiqarilgani ko'raveramiz, mana rangi oqidan aka. Yurgani ma'lumotlarni bir boshdan beramiz. Balonlarni yangilab olsa ham bo'ladigan bo'lib qopti. Yurgani qana yurdi aka? 321 ming rostakam yurgani, xudo xolasa. Salonimiz prostoy. Poli ko'rilari bor, chexol zavodiki o'ziniki, audio sistema zavod. Oldi orqasini ochib, qator ko'rsatamiz. Mashina ichida kraskasi bor. Motor hadovoychi aka. Benuqson. Xudo xolasa, benuqson aka, Matiz yozuvi bilan vetrazachtalarimiz laboy.
Azra yarılıp baktı. Bence çok da sunma durmuyordular bu oylar. İyi görünüp durgenlerse. Kimlerdir haleti yakışan sosun motor. Hadi oyu bak bu atbosun ki resiyası bilen bölge. Yazlar ikinci pekeneyin ya. Hidralikası yok. Zabravişini aldıya koyun ya. Haleti yakışan. Orkasını şiddetten görsettim. Hemen ki temir peymir. Metan metanlar mı? Yazları metan. İyi metanmış temir. Daha haleti yakışan. Sıra öyle. La boy uzun iki mi ki? Koydur varamış. La boylar uzun iki. Şunca alıştırdın yani. Her hayal gibi alıp ama. Ha ha ha. Yegen eken, başka uyan eken demezsin. Güzel. Bu olarak. Pülü kaç eki? Pülü 35 kem var. 3500 kem var. Üçlü kemiye yapışanız mı ki? Yok yok. Yevası. Belat Rokka'yı beynemem. Belat Rokka. Kaç eki vermez? Vermeyin yani zeytik beyin mi? Sen ki koşu alış etti. Üçte var oğada. Berter gibi bol verişke varyantke gelişemiz. Berter kıl uğramız. Dokümenti yenilerini bul uğradı. Hohlayan cahaya var, hohlayan dokümenti kıverilerdi. Leş bir pülsen aslında. Bul uğradı dostlar, bağlanıp görüyorsunuz. Matiz bozdu nöbetteyiz.